WhatsApp neger bol obunachilar. Sizlar bilan ikkita men Minecraft 777 kanali. Bugun sizlar bilan birga ikkita yangi qishloqqa ko'chib keldik. Nimaga desangiz, oldingi qishlog'imdan meni haydab yuborishdi. Shuning uchun men yangi qishloqqa ko'chib keldim. Shunda videoga go. Xullas obunachilar, ertalabdan mana qishloqqa kelib oldim. Men hozir mer uyga borishim kerak edi. Men bu yerda uy sotib olganman bir hafta oldin, lekin bu yerga endi keldim. Masalan, allaqachon olib qo'yishgan. Mana shu merning uyi bo'lishi kerak. Taq. Mer, sen bo'ladimi? Albatta. Ye? Assalomu alaykum mer. Va alaykum assalom. Menga bu yerdan uy olgandim. Mana menda hattoki anaqasi ham bor. Keyin meni uyimga boshlab boring. Sening uyingga hali sening zo'r. Albatta bu yerni sotgan. Menimcha nega o'zi bu unchalik arzon? Bilmadim. Ana sening uying. Ana. Qaysi? Mana. Nima? Shu charab yotgan uy menikimi? Конечно. Siz aqldan ozganmisiz mer? O'rqasida chiqqan xona bo'layotibdi-ku. Bu yer shunchaki bo'lmish xona bo'lib ketgandi. Yo-mayo. Bizlar bo'lmishlarni haydab oldik. Shunga qildik. Yo-mayo, bu jinnimisiz? Voy, hatto memorlar yaxshi turgan ekan. Yo'q, menga boshqa uy bering. Yo'q. Boshqa uylar hammasi band bo'lib yotibdi. Voy, jin ursin. Mayli endi. Olishing. Kalti ham. Menimcha bu uyda anchadan beri hech kim yashamayapti, to'g'rimi? Unda men bu yerlarni tozalayman. Keyin sizni chaqiraman, xo'pmi? Sizga pulni ham berish kerak-a? Voy, rahmat o'tilib beradi. Men ichkarini tozalayman bo'lmasa. Men narsa tushirdi, meni qilich bor ish kerak. Hop, mana mening qilichim. Nursin. Obunachilar, axir ular juda ham g'alati, shuncha narsalar. Axlatxona. Oldingi qishlog'im yaxshi edi, obunachilar. Siz qaysi qishloqda? 64-chi. U yerda men do'stim yashardi. Merim Galem edi sizga o'xshab. Galem odam edi u ham. Chunki Lekin juda ham razil edi. Bo'ldi, men xatyabi hamma yoqni tozalab bo'ldim. meni yutsangiz. Yukangiz, bu hech narsa demadi. Oching. Ay, nima jinnimisiz siz? Yaramassiz. Men ishga yo'moqchi edim xolos. Xo'p. Ya'ni u yerda meni firma bilan mana qilardi. Firmaga qara. Firma? O'zingga bering. Yo'q, menga faqat firma beraman demang. Конечно. Yo'q. Iltimos, faqat men siz aytgan pulingizni beraman. Faqat mana Mayli, senga qo'chganda o'rmonchilikka tayyorlayman. nima? Bo'ldi. Yo'q, obunachilar, yaramasmi? Mayli. Aytyapti, oyliga 500 zumrat emasmi? Yo'q, mayli. Nechta zumrat bo'lmasa? Dursta. Nima? Oldinga qadar 500 zumrat edi, obunachilar. Mana buni tashlaymiz va mana buni ham. Unda ajoyib-ku. Men bo'lmasa bu yerni olaman. Mayli, hozir men fermaga qarashim kerakmi? Ha? Qarashim kerak. Ertalabdan. Mayli, hozir. Yaxshi matematika. Yo'q, o'zimdagi bor. Yaxshi. Bolalar, shu uyimni kaltini qo'yib ketay. Bo'ldi, fermaga o'tirib tursin. Men oldin ishlarimni bajarib kelaman. Jin ursin bu galemingizni. Urma. Oy, xo'p. Aytgancha. Yaxshi. Qani boramiz. Ajoyib, hamma to'shlarni yig'ib. Yo-mayo. Bu fermaga anchadan beri hech kim qaramayapti. Mening jonimni egasi qo'ydi bu fermani. Yo'q, kim edi u? Bu razil yeydi. Menga avval qotillik qilgani uchun qishloqdan haydadi va o'ldi. Politsiya chaqirishdi. O'zim o'ldirdim uni. O'yum. Bu qurol bor edi. U nima? U videolarni o'ldirib qo'ydi. Men shu chiqimni kalasiga olmos bilan soldim. Yana soldim. Ajoyib, mana sizga bitta matiga. Aytgan chirigan kartoshkalarni nima qiling? Qo'lidan seni tashlab yubor. Mana men.
Sizga. Motivi. G'ajiysiz. Ha. Nima? Hech narsa bo'ldi. Bitta ish joyiga boraver, men ochiqqa tashlab ketaman. Men hozir instrumentlarni olib sening uyingga bir narsani qilish esimdan chiqibdi. Uylarni ishga chiqarchi, yo'llar ham eskirib Men ketgan. to'xtang, mana sizga kartoshkalarni bermayman. Berib ket. To'xtamang. Kartoshkani oling. Yarmini o'zingni qoldirishing ham mumkin. Yo'q, rahmat. Men o'zim sotib olaman. Ey, sabzi qolib ketdi. Sabzi? Sabzi. Ey, menda to'xtang. Menda qolib ketdi. Ish joyiga boravering, men sizga tashlab ketaman stol ustiga. Stol ustida ketib qolgan narsa qilmayman. Mana stol ustiga qo'yib ketdim, olarsiz. Albatta olaman. Men do'kon ozgina aytgancha bu yerda do'kon bormikin, obunachilar? Ha, bor. Yo'q, do'konmi? Salom, Jitel. Salom, senga nima kerak? Men ovqat olmoqchi edim. Ha, bo'ldi, beraman, lekin bu yerda karta o'tmaydi. Bu yerda karta yo'qmi? Faqat Zumrad. Zumrad va olmos. Ha, bo'ldi, hop. Hozir olib kelaman. Jinurson. Ikkinchi. Bu yerda go'sht qancha? Ikkinchi. Bu yerda steak qancha? 2 stak olmos. Nima? Voy. Nima qancha? 2 stak olmos. Nima bo'lyapti? Mana bitta dona go'sht 2 stak olmos deyapti. Sen men ustimdan kulasanmi? Sen atiga 5 dona Zumradku ahmoq. Rahmat. To'xtang, meni urmang. Sen bo'chadan o'xshata haydayma. Hozir narxlarni arzonlashtirib bu bolaga. Bo'ldi, hop. 1 stak Zumrad. Nima? Ustimdan kulasan. Shapatchada yemoqchimisan? Давай, jipriq ko'p, jipriq. Давай, Seni o'zim teping. Bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Endi menga kim sotadi? o'zi yangisini tayyorlayman. Bo'p, tayyorlab turing, men Zumrad olib kelaman. Ana o'qimakchi sotsa meni chaqir. Aha. Hammadan o'zim hal qilaman. Jinurson, mana shu ip qayerdan keldi-ya? Nima mamma bormi? Yo'q, bo'ldi. Men sizga hech narsa demayman. Jinurson, mayli. Uyga kiraychi. Nechta o'rmat olma, chunki menga ko'p narsalar kerak, obunachilar va uyimni kaliti. Bo'ldi, kerak emas mana bu. Bir stak Zumrad va uyimni kaliti. Uyimni qo'rqaman, albatta men uyimdan qo'rqaman. Hop, ana. Qopladim, uyimga ketdik. Nay. Zumrad ham tepaga olib qo'y. Nay. Qani boraylikchi. Nima bor ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz yangi ishchi bo'lsangiz, ha, yangi ishchiman. Hamma narxlarni o'zim qo'yganman. Hop, menga 3 ta mana bu go'shtdan, hop, 5 ta nondan, hop, keyin bitta oltin, bittani qita-qitadan bering. Hop, nech pul bo'ladi? Sizdan 1 stak Zumrad. Aha, normal. Qanaqa soling? Hop. Mana shu yerdan olavering. Hop, 5 ta non. Hop. 2 ta steak. Hop. Bitta oltin va bitta qita. Bo'ldi. Bu chegirmaga sizga. Men ishchiman. Mayli. Obunachilar juda ham qo'nim ochib ketganda, endi borib mazza qilib ovqatlanib olaman. Yeah, baby. Ber, nima qilyapsiz? Mening ukam senga bu menga yaxshi ishchiman, unga yaxshi qaradigandi. Shuning uchun yaxshi ishchi. Ertalab bo'pti-ku. Obunachilar, yaxshimisizlar? Ozgina kadr bo'lishga to'g'ri keldi. Endi ozgina ovqatlanib olay. Obunachilar, boshim aylanib ketyapti. Ishini ham topolmayapti. Voy Jinurson. Ay. Yo'q. Ay Jinurson. Nimadir bo'ldimi? Yo'q, hech narsa emas. Yangi ishchi senga alamat sotdimi? Yo'q, hech narsa sotgani yo'q. Hop. Sen meni urma. Hop, ozgina boshim aylandi. Ay. Ha, yaramas. To'xtang, o'zim oldim. Ay.
Jin ursin. Hozir senga anaqa suv topib kelaman. Olib keling. Jin ursin boshim. Вообще umuman tushunmasligim kerak edi. Men senga aytgandim. Borma chelak. Qanchalik bor? Olib keling. Qattandir olib kelaman. Mol topish kerak. Endi mol. Mollarning Ozgina dam olib turay, yo'mayu. Ancha o'zimga keldim. Senga bu yaramas razil. Yo'q, dam olmayman. Bekor. Uni sotuvga bekor qo'yaverishsin. Yo'q, o'zim ichib turardim ozgina. Hech narsa qilmaydi, zarba qilmang, yaxshi. Ozgina suv chuvoray. Oh, mazza. Juda ham kayf qildim. Bo'ldi. Ishda mazza qilib, bu 3 ta stakan. Yetgancha yo'q, mayo. Merga ketish kerak. Buni darhol merga ketish kerak. Mer. Qayerdasiz, mer? Mer? Qanisiz? Manaman. Yaxshimisiz? Mer. Mer qanisiz? Mana o'qindaman. Orqamda qatta orqamda. Mana. Mer aytganda men uyimni kaltan yo'qotib qo'ydim. Chip. Qani yurchingga? Boravering. Ichib. Yo'q, uyimni kaltini bering boshqatdan. Afsuski menda bitta don edi. Sen aldiga bo'laman. Chunki hamma uyga kalta tushadi. Chunki hamma uyga kalta beradi. Bo'ldi. Tezroq bering, iltimos. Men hammasini nusxasini yasab chiqqanman. Bo'ldi. Tezroq bering, tezroq. Mana berdim. Mana bu yoqqa kel. Bo'ldi. Bering. Orqangga qarang. Qani? Mana ekan. Qo'yibsiz? Bo'ldi. Xo'p, rahmat, mer. Xullas, obunachilar, video o'xshayotgacha edi. Yoqqan bo'lsa like va obunani bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat. Biz 40 ta bo'ldik. Hammaga minnatdorchiligimni bildiraman. Bundan buyog'iga ham yaxshi videolar chiqishni davom etadi. Kanalga обязательно obuna va like bosinglar, xo'pmi? Hammaga bo'lgan bo'lsa, xayr.